Bomdod namozidan 10 daqiqa oldin turishingiz kerak. Atigi 10 daqiqa oldin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam shunday mazmunda aytganlar: Alloh har kecha tunning oxirgi 3dan biri qolgan vaqtda dunyo osmoniga tushadi va kim menga duo qilsa, uni ijobat qilaman. Kim mendan so'rasa, unga beraman. Kim menga istig'for aytsa, uni mag'firat qilaman deb aytadi. Va ushbu kechaning so'nggi 3-qismini bomdod namozi boshlanishidan 10 daqiqa oldindan ham topishingiz mumkin. Sizdan talab qilingan narsa bomdod namozi kirish vaqtidan atigi 10 daqiqa oldin uyg'onish xolos. Bomdod namozidan 1 soat emas, atigi 10 daqiqa avval qiyomul layl namozini o'qishga harakat qiling va Alloh subhanahu va taolo biz bandalarga bergan bu aql bovar qilmas inoyatini u zot ato etgan idrok ila ruhingizga singdiring. Kechasi uyqudan uyg'onib qalbingiz qanday o'zgarganini tuyasiz. Siz uni hech qachon avval bunday bo'lmaganini his qilasiz. Shuning faqatgina bomdod namozidan 10 daqiqa oldin turishingiz kerak. Atigi 10 daqiqa oldin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam shunday mazmunda aytganlar: Alloh har kecha tunning oxirgi